krizis vaqtida biznes qanday farqlanadi qanday qilib odamlar biznesni yuritadi endi ikki bolani misol qilib keltirsak ham bo'ladi bu arman bilan ulan ular mening shaxsiy xayolimdagi qahramonlar keling ko'ramiz arman krizis yo'q paytida o'zini qanday tutadi daromadga nisbatan xarajat ko'payadi u o'ziga yangi mashinalar sotib oladi yangi ofis oladi uni ta'mirlashga tushadi krizis yo'qligida zo'r daromad qiladi va yaxshi yashay boshlaydi har xil sabablarga ko'ra o'z xarajatlarini yanada oshiradi diqqatingizni qarating endi krizis keldi u qanday yo'l tutadi hamma xarajatlarni qisqartiradi bu bu hamma bosib o'tadigan oddiy birinchi qadamlar siz bu tasvirni miyangizda aniq eslab qolishingiz kerak balki orangizda kimdir hozirgacha ham xuddi shunday qilib kelgan men hozir ikkita misol ko'rsataman biri arman ikkinchisi esa ulan va farqini solishtiramiz demak arman qilgan birinchi qadamni ko'ramiz daromad yaxshi bo'lib turgan mahalda xarajat ham ko'payadi ambitsiyalar juda ham ko'p yaxshi yashashni xohlaydi krizis boshlanganda esa hamma xarajatlar qisqara boshlaydi emotsional o'sish krizis yo'q paytda rivojlanish ham bo'ladi savdo ham yaxshi bo'ladi emotsional o'sish bu ertangi kunga ishonch inson qachon pullarni sarflaydi qachon xarajatlarni ko'paytiradi qachonki ertangi kunini yaxshi bo'lishiga ishonsa agar inson ertangi kuni yaxshi bo'lishiga ishonsa xarajatlarni ham ko'paytira boradi endi e'tiboringizni qarating krizis boshlanganda nima yuz beradi tushkunlik va qo'rquv bu keskin emotsional qulash bu yerda majburiyat oshadi insonda rivojlanish ketayotgan paytda u o'zida qanchalik katta majburiyatlar o'sayotganini bilmaydi ular sezmagan holatda o'z majburiyatlarini oshiradilar bu balkim bankdan olgan qarzidir mol yetkazib beruvchining aybi yoki ijara haqini to'lolmaslikdir majburiyatlar oshib boryapti ular ochiqchasiga o'ziga kerakligidan ortiq majburiyatlarni olayotganini bilishmaydi nimaga chunki ular o'ylashadiki ha pul bor hammasiga yetadi hammasini joyga qo'yamiz deb o'ylashadi endi krizis kelgan paytda esa majburiyatlardan qochishni boshlashadi tanish holat to'g'rimi majburiyatlardan qochish aloqalarni uzish qo'ng'iroq qilsa telefonini olmaydi hammadan qochib yuradi aynan shu paytga kelib ular o'z asl basharasini ko'rsatishadi aynan shu odamlar tiralgan vaqtida boshqa odamga aylanishga harakat qilishadi umuman boshqa odamga davom etamiz ular harakatsiz va rejasiz ish boshlashadi bu nima degani krizis yo'q paytda u taxminiy harakatsiz va rejasiz ish qilaveradi biznesni o'z holiga qo'yadi qanday ketsa ketaveradi nima bo'lsa bo'laveradi ya'ni o'z holiga qo'yib beradi hammasini u aytadi hammasi yaxshiku demak o'xshayapti şey deydi va shu yo'nalishda harakat qila boshlaydi krizis kelgan paytda esa bosim ostida vaziyatga qarab ish qila boshlashadi endi qarang vaziyat mana bosyaptimi u shu ishni qiladi mol yetkazib beruvchi unga bosim o'tkazishni boshladimi ana o'shanda u pulni to'laydi bank krediti unga bosim o'tkazishni boshladimi u aytadi ha birinchi bo'lib shuni to'lashim kerak ya'ni ko'p ishlarni bosim ostida qila boshlaydi nima deb o'ylaysiz agar inson bosim ostida ishlay boshlasa uning natijalari ijobiy bo'ladimi yoki salbiymi bilasizmi kimlar ko'proq xato qiladi agar inson bosim ostida ishlasa xohlasa xohlamasa xato qila boshlaydi siz xatolaringizni ko'payib borayotganini o'zingiz ham sezmay qolasiz keling endi boshqa misolga ham bir nazar tashlasak ulan endi bu umuman boshqa misol bu misol umuman boshqa odam haqida bo'ladi ya'ni kim o'qigan tayyorgarlik ko'rgan hamma narsani reja qilgan inson haqida men sizlarga tushunarli bo'lish uchun har xil obrazlarda har xil misollar orqali bu ikkala inson orasidagi tafovut ya'ni farqni tushuntirib bermoqchiman krizis yo'q biznes ketyapti u nima bilan shug'ullanadi e'tiboringizni qarating krizis yo'q biznes ketyapti u nima bilan shug'ullanadi u iqtisod bilan shug'ullanadi diqqat bozor iqtisodiyoti rivojlanish davrida bozor iqtisodiyoti rivojlanish davrida u savdoda barqarorlik bo'lsa u nima qiladi u xarajatlarni kuchli boshqaruvi bilan shug'ullanadi u shunday boshqaruvga harakat qiladiki xarajatlar oshmaydi va majburiyatlar ham oshmaydi u foyda bilan shug'ullanib turgan bir paytda iqtisodiyotga ham juda katta ahamiyat beradi u kapitalni yig'ib borishni boshlaydi arman nima qilgan edi eslab ko'ring u hashamatli yashashni boshlagan edi arman nima qilgan edi u o'ziga juda katta majburiyatlarni olgan edi u men ertaga ishlab topaman degan narsaga aniq ishonar edi ulan ulanchi ular nima qilar edi u faqat agar bunday bo'lsa-chi, agar bunday bo'lgandachi agar bundoq bo'lsa-chi deb o'ylardi shuning uchun u har doim kapital yig'ardi krizis davrida esa nima qilardi u diqqatini savdoni oshirishga qaratar edi mana krizis boshlandi unda esa kapital borku unda boshqa narsalar ham borku u xarajatlarni umuman o'ylamaydi esingizdami arman nima qilgan edi u xarajatlarni qisqartirgan edi bilasizmi biznesingiz qachon gullab yashnaydi savdoni qanday bo'lishidan qat'iy nazar siz agar iste'molchingizni yaxshi bilsangiz ana o'shanda biznesingiz gullab yashnaydi siz qanchalik iste'molchingizni yaxshi bilsangiz shunchalik reklamangizni unga qarab moslab borishingiz mumkin endi diqqatingizni qarating savdo o'sib zo'r bo'lib turgan paytda ishlagan bitta reklama o'sha bitta mijoz uchun ishlagan reklama, reklama. savdo qilayotganda bunday foyda bermaydi mana misol uchun murodda kayfiyati bo'lsa nimadir sotib oladi kayfiyati bo'lmasa olmaydi to'g'rimi chunki unda emotsional holat endi boshqacha sizni reklamangiz uning emotsional holatiga mos bo'lishi kerak kim meni tushundi qachonki bozorda barqarorlik bo'lib sizning ichki holatingiz yaxshi bo'lsa sizning mijozingizda ham khem, hammasi yaxshi bo'ladi agar buning aksi bo'lsa u boshqa narsa xohlaydi muhimi uning emotsional holatini ushlab qolishda asosiysi sizning marketingingiz bexato va aniq bo'lishi kerak nima uchun xitoyliklar mana qarang 80-90 yillarda defolt bo'ldi shundan keyin ular o'sishni boshlashdi endi iltimos diqqat bilan tinglang ular 95 yildan keyin ya'ni 95 yillardan keyin ular aniq mijozni ushlab olishni boshlashdi va o'sha mijozning bozorini o'rganishni boshlashdi va ular diqqatni sinchkovlik bilan o'sha bozorni o'rganishga qaratishdi men yaqinda bildimki xitoy davlati har bir zavodi ya'ni har bir zavodidan beshta o'nta zavodlar ya'ni bir necha zavodlar bitta odamga oylik to'lashadi u odam esa bishkekda bo'lishi mumkin yoki moskvada bo'lishi mumkin yoki toshkentda bo'lishi mumkin ya'ni tushunyapsizmi ularning mana shu o'n yigirmata odami faqat marketing bilan shug'ullanishadi va ular hamma xarajatlarni butunlay qoplab berishadi ularni erkin marketing bilan shug'ullanishiga yo'l ochib berishadi ular yurishadi qiziqishadi o'rganishadi o'sha yurtning iste'molchilarining muammolarini o'rganishadi va ularga ma'lumot yetkazib berisha boshlashadi xitoyliklar esa buning ustida ishlab uni yo'lga qo'yishadi biz ikki holatdagina pul topa boshlaymiz aynan o'sha ikki holat bizga daromad keltira boshlaydi inson har doim mana shu ikki holat ortidan pul topadi birinchisi mijozni muammolarini hal qilish ikkinchisi esa uning orzularini ro'yobga chiqarishdan iborat bo'ldi boshqasi yo'q biz har doim qaytarib o'taman biz har doim mana shu ikki holatdagina pul topamiz qachonki mijoz muammolardan qochayotgan bo'lsa unda qandaydir qiyinchiliklar bor muammolar bor muammolarni hal qilish uchun esa u pul to'lashga tayyor agar inson kasal bo'lsa dori sotib oladi agar uyda santexnikasi buzilsa santexnika sotib oladi to'g'rimi ya'ni birinchi misoldagidek u muammolardan qochayotgan bir paytda ya'ni u pul to'lab bo'lsa ham mana shu muammolarni bartaraf qilishga tayyor va shuni qiladi ham mashina buzilsa tuzatish kerak to'g'rimi diqqat qiling mana endi ikkinchi holatda mujoz o'z orzularini ro'yobga chiqarmoqchi yaxshi yashamoqchi orzularni ro'yobga chiqarmoqchi mana shu ikki narsa har doim mavjud bo'lib kelgan va qiyomatgacha boradi deb o'ylayman insonlar mana shu ikki yo'nalishdan birini o'zlariga aniq mo'ljal qilib olishlari kerak endi qaranglar qachonki daromad tushishni boshlasa sen unga muammolarni bartaraf qilishga yordam ber qachonki ko'tarilsa orzularni ro'yobga chiqarishga yordam ber kim tushundi tushundingizmi tushunmadingizmi agar inqiroz davrida sen unga orzular haqida gapira boshlasang u senga to'xta ey qanaqa orzular bola chaqani boqish kerak deydi masalan unda inqiroz boshlandi xitoyliklar keladida ey sen endi elektrni tejashing kerak mana senga elektr tejovchi lampochkalar deb unga lampochkalarni tavsiya qilishadi bir narsani aniq bilib olishimiz kerakki bozorni ko'tarilgan yoki tushgan paytida o'z marketingimizni to'g'ri yo'naltirishni o'rganib olishimiz kerak buning uchun siz o'z iste'molchingizni va uning yo'nalishini yaxshi bilib olishingiz kerak iste'molchingiz kimligini aniq va yaxshi bilib olishingiz kerak iste'molchingizni qanchalik yaxshi bilsangiz va u sizga qanchalik ishonsa uni ishonchiga kirib olsangiz sizni biznesingiz shunchalik rivojlana boshlaydi buni yozib olish kerak do'stlar qanchalik iste'molchi senga ishonsa shunchalik seni biznesing muvaffaqiyatli bo'ladi u gullaydi va yashnaydi shunday qilib krizis yo'q paytda mana bu odam nima qiladi u har doim marketing bilan shug'ullanadi bu yerda u marketing qildi savdo tushishni boshlaganda esa u astalik bilan strategiya bilan ish ko'ra boshladi u nima qildi strategiya bilan shug'ullanishni boshladi u aniq strategiya bilan shug'ullanadi u jamoa yig'adi u platforma yaratadi aniq tayyorgarlik ko'ra boshlaydi krizis davrida u tayyorgarlik ko'radi bu shunchalik muhim meni so'zlarimdan kelib chiqqan holatda bir savol tug'iladi krizis vaqtida nimadan boshlash kerak krizis davrida strategiya bilan shug'ullanish juda ham muhim rol o'ynaydi strategiya bilan shug'ullanadi ya'ni men sizlarga buni har xil uslublarda aytib beraman sizni miyangizga bu narsa joylanishi uchun do'stlar ishonasizmi yo'qmi mana shu yilga kelib meni hayotimda bunchalik imkoniyatlar bo'lmagan edi hozir shunchalik ko'p imkoniyatlar berilyaptiki men bularni hatto tushimda ham ko'rmagan edim million aborotli bizneslar shunday imkoniyatlar paydo bo'la boshlayapti benihoya qanchalik buyuk sana Alloh deb yuboraman inson qanday nolishi mumkin dunyoda shunchalik yaxshiliklar turganida bu super imkoniyatlar o'tirib o'ylab qolaman qanday bunday bo'lishi mumkin o'ylab qolaman balki men endi endi shu narsaga tayyor turman sen tayyor bo'lishing kerak hayotni o'zi senga imkoniyatlar beradi deb aytishadi balki rostdan ham shundaydir aytyapmanku krizis bu o'zgarishlar o'zgarish molu davlatlar u qo'ldan bu qo'lga o'tishi bu normal holat shuning uchun men sizlarga shu daqiqada ikkita obrazni ko'rsatdim birinchi obraz arman ikkinchi obraz ulan maylimi so'rasam bu yil nechi foizingiz armanga o'xshab harakat qildingiz va nechi foizingiz ulanga o'xshadingiz faqat to'g'risini ayting